Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqozlari. Mana bugun haftaning dushanba kuni, 8-iyun. Bugun biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidamiz. Bugungi video syomkamiz ko'rib turganingizdek, uy jihozlari, mebellar haqida bo'ladi, gilamlar, spalniya, boringki uy jihozlari haqida ko'p videolarimizda obunachilarimizdan opa-singillarimiz so'rashganda juda ham ko'p marta so'rashdi. Spalniyalar haqida narx-navolarni chiqaring, o'sha uyga kerakli bo'lgan uy jihozlari, gilamlar, o'sha trimona, shkaf hammasini narxlarini chiqaring deyishganda mana o'sha Bog'dod rayoniga keldik. Bitta akamizning do'konlari bor ekan, juda katta. Eng bir vaqt ko'p ekan, tanlash huquqi juda ko'p ekan bitta. Shu haqida video syomka qilamiz, qo'ldan kelgancha videolarimiz yoqsa like bosasiz, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizda mehmonlar bo'lsa videoni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, o'ng tomonida pastki tarafda qizil podpisasa tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yiroqlashmang. Biz boshlarik birinchi mebellar haqida narx-navolarni yetkazib o'tamiz, keyin gilamlar haqida video qilamiz. Ikkalasini aralash qilamiz. Hozir birinchi mebellarni olamiz. Qani biz boshlarik. Mana hurmatli obunachilar, video syomkamiz boshladik. Birinchi ana chekadan boshlaymiz, bir boshdan. Bularimiz qayerda ish aka, bular spalniyalar? Bular hammasi Toshkentda. Hammasi Toshkentda ekan. Toshkentda ish ekan. Bular komplekt ketadi-a, bular? Komplekt. Trimona. Trimona deydi buni? Trimona. Trimona. Tombichka bo'ladi, keyin. Bunda bunda bo'ladi tombichka? Yo'q, spalniyada ikkala tombichkalar yog'oz olingan, u tarafda. Ha, bular-a. Ikkala tombichka mana ular-a, kichinalar. Ikkala tombichka, trimon, keyin mana shkaf. Komplekt ketadi. Bular ham komplektmi? Bitta qo'shib beriladi hammasi. Bitta. Bitta qo'shiladi. Bir dona bu nimasi bu? Bu nimasi bor? O'z Toshkentda bunaqa narsa qo'shib berilmaydi. Biz faqat qo'shib beramiz. Ha, sizlar qo'shib beryapsizlar. Buni nima deb qo'yardi buni? Tumbichka. Bu ham tumbichkami bu ham? Pufikda endi bu. Ha, o'tiradigan stolchada endi. Mana shu komplekt ekan, bitta spalni, o'sha shkafi, ikkita tumbichkasi bor ekan kichkina. Keyin o'sha trimonasi. Bu nechigacha bo'ladi? Hammasi standart razmer bo'ladimi? 2-10 ga 180 bo'ladi. Hammasi bir xil bo'ladimi? 2-10 ga. Hammasi 2-10 ga 180 bo'lar ekan matraslari. Bunimizning narxi mana 9 million 150 mingmi? Mana 9 million 150 ming ekan mana. Bu komplekt bo'lar ekan, addena-den sotilmaydi ekan, komplekt ketar ekan mana. Hammasi Toshkentda ishi ekan bular hammasi. Material qanaqa bo'ladi, bilasizmi? Material MDF bo'ladi. MDF, hammasi MDF, ha? Materiallar hammasi MDF ekan. Bularni keyin boshida so'rab o'tib ketdik. Hammasining kafolatlari bormi? Qandaydir? Kafolat endi ishlayapsiz, chiqaveradi. Kafolat. Nima ham bor keyin? Kreditga ham bormi bitta? Kreditimiz. Faqat naqd pul. Faqat naqd pul plastikdan savdo bo'ladimi? Faqat plastik pul o'tkazish farqi yo'q bunda. Faqat plastik pul o'tkazish, faqat kreditga yo'q ekan. Shu yerdan tashlasa ham bo'laverar ekan. Mana. Bunimizning narxi 9 million 150 ming so'm komplekt. Keyingimizning narxi bu ham xuddi shu holatda, faqat jine fasoni boshqacharoq ekan buni mana. Oldilarini gullangan ekan boshqacha. Buniki ham mana shkafi bilan. Shkaf qanaqa gullangan bo'lsa, spalniyani nimasi ham shunaqa gullangan ekan. Trimona ham xuddi shunaqa gullangan ekan. Buning narxi 10 million 750 ming so'm ekan. Narxlar kelishlarda bundan yana qancha tushib beriladi? Masalan, 10 million 750 mingni olaman desa, real narxi 100 million gaplashgan yaxshi deysiz, ha? Nomlarni aytib ketamiz. Mana 10 million 750 ming komplekt ekan. Trimon, ikkita tombichkasi, mana ikki tarafdagi. O'sha bitta o'tiradigan stolchasi va shkafimiz. Shkaflarimiz ham mana katta ekan. Ichlarini ham ochib ko'rsatay mana. 2 etajli. Yopilishlari ham juda yengil ekan, ovozi ham yo'q. Uyga kiyimli deganlari. Bular tombichkasi mana. Ikkala tarafda komplekt tombichkada shu komplekt bo'lib 10 million 750 ming so'm ekan bu. Bular addenlik ketan bular ekan? Bu ichida hammasi. Bu ham shuning ichida 10 million. Hozir yangi fasondagilar shunaqa chestirib. Ha, bu shuni ham, o'sha ham ichida 10 million ichida. Buni ham ichida ekan mana. Bitta katta tombichka ham bor ekan, ikkita kichkina tombichka, trimon va shkafimiz. Keyingimiz mana bu oppoq ekan bunisi. Bunisi ham xuddi shunaqa komplekt ketar ekan. Bitta tombichka, ikkita limona, ikkita yonboshda tombichka, spalniyamiz va shkafimiz.
Bunumuzun narxi 10 million 750 ming ekan bu ya. Bular hammasi Toshkent ish. Buni ham ichini ko'rsatamiz. Opa singillarimizga mana juda ko'p videolarimizni iltimos qilishgandi. Bugun mana dushanba. Yağmur, juda yağmur yağdı bizde. Şunun için bozorga ham chiqolmadik. Bugün özü Uchko'prikdagi qirg'iz mol va qo'y bozoriga chiqish niyati bor edi. Yağmur yağardı. Mana shu opa singillarimiz uchun bitta syomka qilaylik dedik. Bunimiz narxi 10 750 000 so'm kam bor ekan. Bu ham komplek. Hammasi bir xilda o'sha tombichkalar bilan ketar ekan. Keyingisi. Keyingisi ham mana xuddi shunaqa. Bu sal oddiyroq fason ekan. Shkafimizdan oldilari o'ynaylik ekan. Oyna qo'yilgan ekan. Buni ikkita tombichkasi bor ekan. Buni adining 3-chi tombichkasi yo'q, eng katta tombichka. Bu mana trimonamiz. Bu 8 million 100 000 mi bu? 8 million 100 000 so'm ekan bu. Hammasi kam bor ekan. Kelishilib ustida kesilgan tanlasalar xudo qasa kam etib beradi ekan. Keyingimiz bu yonga surilib ochiladigan ekan bu. Bu yana ham yangicha usuldagimi bu? Ha, buni surilar ekan. Ham chiroyli ham sifatli. Oynalar ham juda tiniq. Surma ochilar ekan bu. Bu mollar ham bilan ketar ekan bilek. Fasonga adden ular. Bu ham bitta shkafimiz, ikkita tombichka ikki tarafda, spanli va trimon. Buningcha nimaga o'xshab qilingan ekanda? Bunimiz 10 million 800 ming, ha? 10 million 800 bu ham Toshkentdagi, ha? Hammasi Toshkent. 10 million 800 ming so'm ekan buni narxi. Bu ham kelishlar, xudo xolasa juda chiroyli shakl berilgan ekan. Bular ham koja ekan. Toza bo'lmasa ham koja. Nimada materialdan bo'lgan. Keyingisi mana bu borgan sari chiroyli bo'lib ketyapti. Bunimizni ham xuddi surma ekan hozirgi bundan oldingi ko'rsatganda ham mana surma. Mana shuni karishnevisi bo'ladi. Xuddi shuni karishnevisi ekan bu ham. Ha, shuni o'zidagi faqat jichcha nimasi u yerda rasmlarda farqi bor ekan. Shuni o'zi ekan. Bunimiz ham xuddi bu 10 million 200 ming ekan ha. Oq qimmat. Karishni oq 10 million 800 ming ha. Bu 10 million 200 ming ekan. 600 ming arzonroq yurar ekan karishni. Lekin arzon qilib berishar xudo xolisa bularni ham arzon yo'lida qilib berishar ekan. Hammasi ochilish nimalari juda zo'r ekan. Yengil ochiladi. Undan keyingisi juda bu ham bogati ko'rinar ekan. Shkafi juda katta ko'rinar ekan mana. Hammasi MDF ha materiali. Hammasi MDF. Bunimiz mana spanli shkafi, ikkita tombichka va katta tombichka ham qo'shib berilgan bunda. Katta tombichka. Bunimiz narxi 16 million ekan ha. 16 million ekan buni narxi. Bu qimmatroq ekan mana. 80-75 model ekan bu narxi emas ekan. Spanlini o'sha nomeri ekan. Shunga qarab nima qilishar ekan, zakaz berishar ekan. 16 million so'm ekan. Buni ham kami bor, xudo xolasa kamaytirib berishadi mana. Trimonasi. Spanli va shkafa. Videoda qana ko'rinadi bilmadim, juda bular yaltiroq, juda chiroyli ekan. Keyingisi. Keyingisi mana juda o'zgacha shaklda qilingan ekan, mana nimalari, to'qimalari juda yoqdi menga. Bunimiz ham o'sha ochilib yopiladigan ekan shkafimiz. Mana. Ochilib yopiladigan ikkita tombichkasi bor ekan bunda, katta tombichka qo'shilib berilmaydi ekan bunda. Va trimonamiz 11 million 500 ming. Bulardan kam bor. Mana bunimiz shu nimada komplektimiz 11 million 500 ming ekan. Mollari ketmaydi ekan bular. Bular faqat fasonga qo'yib qo'yishibdi. Faqat o'sha aytib o'tilgan ikkita tombichka, shkaf, trimona. Va yana bitta nimamiz. Bu juda boshqacha ekan. Bunisi ham ajoyib bir nima. Oddiyroq fason. Bu oddiyroq fason ekan. U eskilarga, eskidan nimalardan ekan. Oddiyroq fasonimizdan lekin juda shakli juda chiroyli ekan. Ularni marmarga o'xshab juda yaltirab turar ekan. Juda chiroyli qilingan. Bunimiz 7 million 450 ming so'm ekan. Bitta tombichkamiz, o'tiradigan ikkita tombichka, shkafimiz va trimona. 7 million 450 ming arzonroqlaridan. Keyingisi oxiridagimiz. Bu ham oddiyroq fason ekan bu ham. Shkafimiz, ikkita tombichka, spanlimiz mana. Oddiyroq, oddiy qilib yasalgan ekan. Buni narxi 8 million 750 ming so'm. Hammasi kam bor ekan. Kesilaring, aloqaga chiqsalaring,
üstüde gelişem diye şey yaptı. Hazır bunu etken bilen ve bilme buladı. Düşünlersiz. Gelip çette kuyruk tellep üstüde sodaklam diye şey yaptı. Bu konuda yemin oldu mu? Mene bulardı. Olduk. Bunlar ne ayı taraftakiler? Ne deyiz? Bunda kadar katta mıydı? Kokan yem yok. Bunda kadar katta bir bir kokan yem yok. Yani tellaş nümesi. Hani bunumuz Nergi Ali Oddi dip etken nümemiz yok şey yanıken bir yem. 8.450.000 som. 8.450.000 som nümesi. İkide ton biçkesi. Ve trimon. Şikafımız. Şıkılıp şuna kadar nümeler köpeken bitti. Bu azı boş eylenip kaldı. Cüda böbür köpeken. Keseyiz. Az anki bir şey oldu kalırsa. Bana ki yenge sparlayımız. Ve yahut dış olatta şikafımız. İki de trimon. Nümemiz. Tombiçke. Ve trimonumuz. 10.350.000 som eken. Lilya. Bu Lilya, bu atı mıydı bu nümayını? Spanyol notlar, Lilya harkıl nümayla yazı koyuptu. Bana bitti, yine bittiyiz. Bir yan sürüp, sürülü başlar. Ki sürmemesi gen bu. O diye aşın maşalı başlar gen. Bunlar şahana var, şey zor. Bunlara? Bunlar şahana. Zoru bana şey gen. Yaş skromlu kurunlar gen bana. Ne bana görüşürüz mümkün. Şikafını. Bu Spanyol'si, iki de tombu çıkarsa. Ana trimonu trimonu ham juda chiroyli ekan ha buniki ha. Yo'q. Katta bagati. Katta. Buning narxi 14.500.000 som ekan, kami bor ekan xudo xolasa. Trimonu menga yoqdi. Tagi qisqaroq qilib, usti kengroq qilib, ajoyib shaklda qilingan ekan. 14.500.000 som kami bor ekan buni komplekt. Keyingisi mana. Bunisi oppoq ekan. Shuni oqidan ekan bu ha. Şunu okudan egen fakat bu trimonda cinde farkı var egen bu trimonuz kvadrat kılınken nargi cinde paski tarafı kıskarak tepasi iki enirak bu an egen bunumuz 15 milyon egen ha bu 15 milyon kattara egen bu nümese bu trimon kattara mı ya nüme mi bu şikaf nümeleri katta bu şikaf mı katta mı nargi yakar egen balandı egen katta egen bunumuz 500 bin kımmatı ile egen nargi karışını vidan Kılıcını bir karış kattırı varken. Lekin fasonları bir kıl. İspanyol bir kıl razmıyor ama. İspanyol bir kıl buladı. Bunumuz 15 milyon som. Kamin var. Bu hem kilişirken nakta. Bu tarafları şu oddi. Oddi rohlardan. Bunlar hamas kemplik. Yakka satılmaydı bunlar işine. Hamas kemplik gider de. Hamas kemplik gider. Bunumuz 9.100.000 som. Trimonumuz. İki de tombiçke. Şöyle tövdükken demeyemiz. Bunu sen en oddiyi bana. Azıcık zamanda en oddiyi aldın. Bunlar diyeyim özü gelişenemezsin bugün. Bunumuz 11.500.000 som. Benim kemplik. Trimonası hani Türk özeken. Acayip şekilde kılınken. Şikafımızı nemez çıkken eken. Başka şikafı yakar eken de. Ortada eken nemez. Fasonu cinde oldun ge çıkken eken. İşte başka çırak kılınken eken bunuz. Listing idişte vakti dediğinler ha bunlar. Bunlar kança? Bunusu 4.450.000 nergisi 4.800.000. Bunlar 4.450.000 idişte vakti dediğin şikaf. Şikaf dedin mi buna? Stinker. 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 Bunumuz narh kança buna? 4.800.000 narh yok. 4.800.000 narh yok. Bunumuz 4.450.000 mi de? 4.450.000 eken. Bir koşu 650.000. 2.000 yüge kirişte koyduğun ha bunlar ha? 650.000 som eken bu. Fakat öz yakki gede de. Yakki 650.000 som. Bu ne? Bu stenke kiçikini. Bu 60'lık 2.750.000. Bu 60'lık stenke. 2 milyon 750.000 som eken bu. Benim taş kendini gel mi? Taş kendini. Bu ya şu kutu şuna kadar. Bir koşka ayak diyeyim koyusu bulağın. Nümeler var. Onları açılardı bana. Pornlar. Benim açılardı. Acayip. Acayip usulda kılın gene bu ha? Ana bu chiroyli qilib g'ishlarni nimasi chiqarib qilingan ekan. Bu qancha bu narxi?
Bular 2 million 150 000 so'm kam bor. 2 million 150 000 so'm. Men ham xuddi shunaqa ekan, faqat bu nima ekan-a? Koreshniy oq qismi ekan, 2 million 150 000 so'm kam bor ekan bu ham. O'sha yashil yoniga uyga kiraverishga o'sha ular mana oyoq kiyim qo'yadigan shkafchalar ekan. Yopilish nima desam zo'r ekan. Oyoq kiyim, kiyim ilgichlar. 2 million 150 000 so'm ekan. Xolasiz koreshniy, xolasiz o'sha qaymoq rangi. Mana bu yerda endi stenkalarimiz yana bular ham hammasi Toshkentdagi. Razmerlar har xil bo'ladimi bularda aka? Bunik 240. 240. 320. Ha, yozib qo'yibdi o'sha razmerini bular. 240, 3 million 400 000 ekan, kam bor ekan bularda. Keyingisi mana yana koreshniy svetidan 320 ekan, bunimizning narxi 3 million 550 000 so'm ekan. Mana kelin qizlarimizga, opa singillarimiz uchun. Keyingisi mana oqidan bor ekan, o'rtasi ochiqlaridan. Buni razmeri necha ekan? Razmerini yozishmayapti. 8 million 650 000 so'm ekan. Mana shu komplekt ketar ekan mana. Ikki chekasida o'sha idishtovoq qo'yilgan nimasi va javonchasi deymizmi, trimona mana shunaqasi bor ekan bitta. Mana ja buni nimalarga tushunolmayman. 2 million, 7 million, 8 million 650 000 so'm ekan bunimiz. Bu ham Toshkentda ishlab chiqarilgan. Ha, shu komplekt ketar ekan bular. Keyingisi mana 7 million 200 000 ekan bu. Mana shu qaymoq rangimiz. Shu holati 7 million 200 000 so'm kam bor ekan. Juda chiroyli ekan bu ham. Undan keyingisi yana mana juda bogat ekan bu. Bunisi ikki tarafga ochiladi, narigisi bir tarafma taraflama ochiladigan ekan. Bunimiz 10 million 700 000 ekan, razmerlar yozishmayapti. 10 million 700 000 ekan bu. Ichi ham juda keng ekan buni. Bu tarafta mana kichiroqlaridan 6 million 700 000 stenkalarimiz. 6 million 700 000. Yana oqlaridan hozir buni ko'rsatib o'tdik, bu ham xuddi shu holatda ekan, narxi bir xil ekan. Bu tarafi mana bir xil. Oddiyroqlaridan mana 7 million 100 000 ekan bunisi. Oxirgi chiqqan fasonlardan deyishdi hozir akamiz, mana oyoqlari. 7 million 100 000. Mana bu yerda yana bittasi bor ekan, koreshniy. 6 million 100 000 ekan bu. Juda chiroyli ekan sveti. Juda to'qanmas, ochanmas. Qo'qon bo'yicha ham yo'q dedi bunaqa bir hozir akamiz, juda katta ekan haqiqatdan ham. Hozir gilamlarni ham ikkinchi video syomkamizda olamiz. Gilamlarni ko'rib hayratda qolasiz o'zingiz. Mana bu spalnimiz narxi yo'q ekan, bitta narxini yozishmayapti. Spalnimizdan o'sha hali aytganimizdek tumbichkasi ikkita va shkafimiz ham bitta bor ekan narxi. Patrimoni mana 11 million 500 000 ekan bu. 11 million 500 000 so'm. Hozir endi pastga tushib o'tiradigan divanlarimiz bor ekan, ular narxini chiqaramiz. Hozir biz ikkinchi etajda edik, ularimiz birinchi etajda. Haqiqatdan ham vibr juda ko'p ekan. Mana bu tarafimiz o'sha ugaloklarimiz, o'tiradigan divanlarimiz, o'sha stullari bilan hammasi ekan mana. Xolasiz mana kojasidan bor ekan. Hozir bularni narxini sekin aytib o'tamiz. Mana hurmatli obunachilar, boshladik ugaloklarimizni. Ugaloklarimiz va jurnal stol deymizmi, xontaxta deymizmi, kim qanaqa o'ziga olsa. Bularimiz narxi 12 million so'm ekan. Mana eng yangi chiqqan oxirgi nimasidagi fasonlar ekan mana shular. Mana juda bogat ko'rinar ekan, shohona ko'rinar ekan. 12 million so'm ekan mana shu 1 2 3 4 ta nimalari bilan, ugaloklarimiz bilan. 12 million so'm
kam bor ekan, tushirib berishar ekan, xudo xolasa bular aytilish narxi ekan xolos. Kelib haqiqatdan ham olaman desangiz, savdolasangiz, xudo xolasa 3-400 ming tushirib berishar ekan, xudo xolasa. Mana. Mehmonxonaga qo'yiladigan uglovlarimiz. 12 million so'm kam bor ekan, eng chiroylisi mana shu, menga shunisi yoqdi. Puli ham yaxshi ekan, lekin 12 million so'm bu. Mana bunimiz. Buni asab juda tinchlantiradi deyishyapti, zo'r ekan. Bunimiz narxi 1 million so'm kam bor ekan. Toshkent ish ekan bular, Andijon ish emas ekan, Toshkentdan olib kelishar ekan. O'sha Toshkentdan promoy olib kelishar ekan, birinchi qo'l ekan. Keyingi ugaloklarimiz mana. Bunisi 4.5 million so'm kam bor ekan. Buni ham o'sha 4 million 100 ming atrofida qilib berishar ekan. Bunimiz ham o'sha jurnal stoli bilan xolasangiz mana bu ugalok bilan 4.5 million ekan. Agar yoqmasa bu ugalokni mana bu ugalok tanlabdir, mana jurnal stoli bilan 4.5 million so'm kam bor ekan. Xolasangiz bunisini tanlaysiz ekan mana. Ugalogimiz 4.5 million ekan, jurnal stolimiz bilan bo'lmasa bunisi mana bu yostiqchalari bilan. Bunimiz ham 4.5 million so'm ekan jurnal stolimiz bilan. Xolasangiz bu tarafini qo'shib olasiz, xolasangiz bu tarafini. Bular ham xuddi shunaqa 4.5 million so'm kami bor. Jurnal stolimiz bu sal boshqacharoq stilda qilingan ekan, nargisi yumaloq, bunisi sal to'rbichak. Bunimiz ham xuddi shunaqa. Mana bu tarafdagisi bilan 4.5 million. Bunisi yo bunisi yo'qsa bu tarafdagisi bilan 4.5 million. Xolasangiz qo'shib olasiz mana. Bu ortada aqaba qotirar ekan. Xolasa bu ugaloqqa qo'shib olasiz yoqsa, bo'lmasa bunisiga qo'shib olsangiz bo'lar ekan. 4.5 million kam bor bularda ham. Hammasi Toshkentda ish ekan. Qani o'tirib qo'yaymiz, bismillah. Ha, yumshoq ekan. 4.5 million kami bor ekan. Bular ham xuddi shunaqa mana. Bu ham 4.5 million kami bor. Mana. Maloshni svetdagisi. Taraftagisi shokolad. To'q shokolad svetdagisi. Bu ham o'sha jurnalist bo'lmiz, xon taxta deymizmi? Shunimiz ketaveradi. Xolasangiz bu bilan qo'shib olasiz, yoqsa bo'lmasa bunisi bilan. Bu ham xuddi shunaqa. Buningiz yana arzonroq, o'sha 8 ming, 9 ming kam bor ekan bunimiz. Asab tinchlantiradi deyapti, juda zo'r ekan. Ugaloklarimiz. Mana bu yerda keyin kuxnaya qo'yadiganlar bor ekan. Bular narxini qo'yishmabdi. Hozir akamiz ishlar chiqib ketishib qoldi. Bular xuddi shunaqa bo'lsa kerak. Xolasiz bu tarafda bilan qo'shib olasiz. Bo'lmasa mana bu tarafda. Bular sa kichikroq, bular nimaga oshxonaga qo'yiladigan ugaloklarimiz ekan. Mana bunisi 4.5 million ekan. Pashta hammasi 4.5 million ekan nimalar ugaloklarimiz. Ugalok 4.5 million kam bor bularimiz ha mana. Mana shunisi bilan jurnalist stol ketadi. Bu ham xuddi shunaqa 4.5 million kam bor. Bunimiz ham ular juda yaxshi qilingan ekan. Bagat qilingan ekan. Sveti ham bir ajoyib. Bunisi ham 4.5 million kam bor, buni ham 4.5 million kam bor. Mana bu yerda bor ekan, bu ham xuddi shunaqa 4.5 million kam bor. Xolasangiz mana bu golokni olasiz. Jurnalist stolni qo'shib, xolasangiz bu tarafda ayni olishingiz mumkin. Xuddi shunaqa 4.5 million kam bor. Bular ham xuddi shunaqa. Fioletli svetdagisi mana. Ayollarimiz ko'proq shunaqa rang-baranglikni yaxshi ko'rishadi. 4.5 million kam bor. Bunisi ham mana shunaqa jurnalist stolimizdan bir ajoyib svetda qilingan ekan. Materiallar juda yaxshi, tekis, silliq, lakdi ham eng a'lo darajadagi lakdan qilingan ekan. Zo'r, sifatiga gap yo'q lekin. Hozir Bag'dod narxlaridan chiqarib o'tamiz, yozib qo'yishibdi. Mana oshxonaga qo'yadigan nimalarimiz ham bor ekan. O'tirib 6 kishilik. Bunimiz 3.5 million ekan. 3 million 500 ming so'm kami bor. Stolchalar mana. 6 kishilik. Usti oynak ekan. Oynak. Mana bu yerda mana oshxonaniki hali aytganimizdek. Bular o'sha 3.5 million bo'lishi kerak, narxini qo'yishmabdi hozir. Har xil turdagi. Mana bu yerda 1 million 150 ming so'mdan boshlanar ekan. Bu yerda bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Shu ugaloklarimiz o'zingiz tanlab olasiz ekan bularni. Asosiy chiroylarini naraqa qo'yishgan ekan kirishga. Bularni o'sha didingizga qarab tanlab olasiz. Oqidan bor ekan mana. Har xil o'sha 4.5 millionliklar. Mana. Bu ham bir o'zgacha bir stilda qilingan ekan. Bularimiz ham o'sha ugaloklar. Keyin mana bu yerda bor ekan bitta yana. Bu ham o'sha 4.5 million. Hammasi pashta 4.5 million kam bor ekan.
Bu mana shuni oq. Xontaxtamiz yana balandroq ekan boshqa xontaxtalarga qaraganda. Shu jurnalist turiga qaraganda 4.5 million kam bor ekan kamlik. Bunimiz mana buni bilan birga ketar ekan, bu ham 4.5 million kam bor. Bu jurnalist stolimiz endi uzunroq ekan. Gidata 2 metr bor. Mana yana bu taraflarda bor ekan. Xullas bega kelsak boshingiz aylanib qoladi. Juda tanlash huquqiga juda ko'p ekan bitta. Bu ham 4 million 400 000 ekan, kam bor ekan. Xolasiz mana u galok bilan, xolasiz bunisi bilan qo'shib olasiz. Har bitta nimaga ikkitadan qo'yib qo'yibdi. Har xil rangi bilan bemalol tanlab olasiz. Buna qalab bo'lar ekan mehmonxonalarga qo'ygani nimalar 3 million 700 000 ekan, kam bor ekan mana ikkita. İkita yonidagi nimasi bilan o'tiradigani va o'rtadagisi. 3 million 700 000 kam bor ekan. 2.5 million har xil narxdagilar bular mana. Mana buni ham juda shohona ko'rinadigan, juda bogat ekan bu ham. Bunimiz ham 11 million 500 000 eng qimmati mana shu mana birinchida ko'rsatgan nimamiz. Bular ekan eng qimmatlari. Yangicha oxirgi modelda chiqqanlari mana shular ekan. 11 million 500 000 kam bor ekan buni. Mana shu o'rtadagi o'sha xontaxta xontaxtasi va o'sha to'rtta nimasi o'tiradigan ugaloklari bilan. Endi nomerlarni aytib o'tamiz. Kimga kerak bo'lsa, o'sha asosan endi opa singillarimiz oladi. Bizni erkaklar jamiga nimaga qiziqish olmaydi. Opa singillarimiz iltimos qilishganlari uchun keldik. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimiz rivoji uchun o'sha ko'rib bo'layotgan opa singillarimiz bo'lsa, aka-ukalarimizdan kanalimiz rivoji uchun podel sab turinglar, boshqa do'stlaringizga, o'rtoqlaringizga yuborib, silkasini tashab turinglar. Like hech qanaqa sizlardan pul olmaydi. Like faqat shu videoyimizni boshqalar ham ko'rishiga sababchi bo'lasiz. Shu videoyimizni reytingini oshiradi, xudo xolasa. Shuning uchun like bosib qo'ysalaring, xudo xolasa yaxshi bo'lardi. Xursand bo'lamiz. Mana bunaqa oyoq kiyimicha deganlarimiz kattaroqlar bor ekan. Bunisi 850 ming ekan. Juda kattaroqlar ekan. Yangicha stilda ochilar ekan mana. Oyoq kiyim qo'yadiganlari. Katta ekan bu. Bularni ko'rsatdim tepada, ikkinchi darajada ko'rsatdim. Bular juda boshqacharoq fasonlar ekan. Bunimiz 2 million 150 ming so'm ekan. Kam bor bularda hammasini xudo xolasa. Manzilimiz o'sha Bog'dod Yangiqo'rg'on yo'nalishi bo'yida, yo'lni bo'yida joylashgan do'kon. Gilamlar va mebellar sotadigan do'kon. Hozir ko'rsataman. Mana bu tarafdan Bog'doddan kelasiz, Bog'doddan Yangiqo'rg'onga ketishingizda yo'lni bo'yida joylashgan. Mana zaniyamiz mana mebellar saxovat gilamlar deb yozib qo'ygan. Tashqariga gilamlarni olib chiqib qo'yishgan o'zlari mana. Yo'lni bo'yida joylashgan. Hozir nomerlarni aytib o'tamiz, ko'rsatib yozib qo'yishdi vizitkalariga. Aloqaga chiqib olasizlar. Akalarimiz hozir band, oluvchilar juda kuserob bo'lgan gilamda asosan. Bitta hozircha yo'q. Endi soat hozir 8 bo'lyapti ertalabki. Endi xudo xolasa kelishadi mana. Nomerlari asosan mana shu 91lik 658 685 1088 lik asosan ko'pincha. Keyin mana shu oxirda 73 bilan 479 4300. Mana shularga telefon qilaverasan. Mana shu nomerlar ishlaydi xullas. Bular faqat mebelniki, hozir gilamnikini addeni video syomka qilamiz. Mebellar kimga kerak bo'lsa, mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar xudo xolasa. 91 kodi bilan 685 1888 asosan shu ishlaydi ekan. Qolganlari ham ishlaydi ekan xudo xolasa. Asosan shu akamiz javob berishar ekan. Va oxiridagi o'sha 73 kodi bilan 479 4300 ga ham qilaverasizlar. Aqasi mana gilamlardiki, hozir bu gilamlarni addenni bir narx-navolarni yetkazib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, o'sha like bosinglar. Kamchiliklar, xatolar bo'lsa, tushunmagan joylarimizni noto'g'ri gapirgan bo'lsak, kechirasizlar, xafa bo'lmaysizlar degan umiddamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi video syomkalarimizda ko'rishguncha.